Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, YouTube tomoshabinlari. Kimda kim arzon оптом joyidan 7 ot kuchli motoblok qidirib turgan bo'lsa, ekran osti nomerlarga aloqaga chiqsalaring, 15 maygacha 7 ot kuchli motobloklarimizga aksiya e'lon qilganmiz, akalar. Aksiyadan foydalanib, arzon narxlarda motobloklarimizni xarid qilishlaring mumkin. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan, akalar. Keladigan akalarimiz uchun albatta lokatsiyalarni tashlab beramiz. Xohlaganlarga benzinli, xohlaganlarga solarkali, ikkala variantidan ham bor. Hozir bir boshdan tanishtirib o'tib ketaman. Keyin komplektda nimalari bor, narxlari qanaqa, qayergacha доставка lar bor, to'lig'ini videoni oxirigacha ko'rib borsalaring, ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Unda eng arzon variantlaridan tanishtirib o'tib ketaman. Xo'sh, 7 ot kuchli, motorlari 170, korobkalari 450 talik, 3600 оборот ga ega ushbu Greenix firmasiga tegishli motoblogimiz o'zini komplektida 4 qatordan 8 talik frezalari, ключ набор lari komplekt qo'shib beriladi. 6 oy, 8 oyga garantiyalarni yozib, pechatlarni bosib beramiz. Massa datchiklari bor, ballonlari 400 ga 10 lik. Xo'sh, оптом 10 tadan ko'p oladigan akalarimiz uchun 215 dollardan, dona oladiganlar uchun esa 220 dollardan do'konimizga kelib xarid qilsalaring bo'laveradi. Bunimiz farasiz eng oddiy o'sha ходовой motobloklarımizdan biri. Greenix firmasiga tegishli. Keyingi Alif Group firmasiga tegishli, sifatlari bundan ham a'lo darajada bo'lgan motobloklarimiz yetib kelgan. Bularimiz ikki xil variantda. Xo'sh, ballonlari 400 ga 8 lik hamda 400 ga 10 lik. Mana, ko'rishlaring mumkin farqini ham. Ikki xil ballonda yetib kelgan. Motor korobkalari bir xil, frezalari bittalik, ikkitalik, uchtalik bo'lib ajraveradi. O'zida 4 qatordan 8 talik hamda ключ набор lari komplekt qo'shib beriladi. Xo'sh, 400 ga 8 ballonligimizni narxi, akalar, 210 dollar 10 tadan ko'p olgan akalarimiz uchun. Xo'sh, bunimizni narxi 215 dollar, albatta aytib o'tganimizdek оптом narxlari. Donaga oladigan bo'lsalaring, 215 ga 220 dollarga xarid qilishlaring mumkin. Keyin, akalar, Zikr firmasiga tegishli motobloklarımizdan ham bor. 1 yilgacha garantiyalarni yozib, pechatlarni bosib beramiz. Доставка lar butun O'zbekiston bo'ylab bor. Undan keyin, akalar, farali so'ragan akalarimiz uchun oldida led faralar bilan jihozlangan 7 ot kuchli Alif Group motobloklarımizdan ham sotuvda mavjud, akalar. Ballonlari 400 ga 10 lik hamda 400 ga 8 lik. Frezalari komplekt holatda bo'ladi. Свеча ключ i, ключ набор lari komplekt. Mana, ko'rishlaring mumkin. Narxlari 225 dollardan оптом ga xarid qilsalaring bo'laveradi. Keyin oxirgi tanishtiradigan motoblogimiz solarkali 173 motor bilan jihozlangan, Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan Bizon motoblogimiz komplektida frezalari, bitta agatlari komplekt holatda bo'ladi. Xo'sh, benzinga qaraganda расход kamroq hamda qizishi kamroq bo'ladi, bilasizlar. Расход lari bunimiz 300-400 gramm расход qiladigan bo'lsa, benzinlilarimiz soatiga 600 gramm, 700 grammgacha benzin расход qiladi. Solarkaligimizni narxi, akalar, 4 million 300 ming so'mga frezasi hamda ocharlarini komplekt do'konimizda xarid qilishlari mumkin. Оптом oladigan akalarimiz uchun albatta narxini скидка da hisoblab, kelishtirib qilib beramiz. Murojaat qilaverasizlar.